Bizda kattakon muammo bor. Ya to'g'ri. Ha. Ayt. Berokli qamoqxonada sen yutding. Binolar jangida men yutdim. Hop, nima bo'pti? Endi Nima? Endi silindralar jangi va hisob 1-1. Demak, silindralar jangini olish kerak. Men sen ko'ndirish uchun, sen meni ko'ndirish uchun qancha vaqt olding? Tirik qolib edim. Mayli, mayli, mayli. Va to'xta. Xo'sh. Videodan To'xta, daryolar. to'xta, to'xta, to'xta. Buni mana bu yerga zarba beramiz va mana bu yerga oltin nima edi? Xo'sh. 42. Yo'q, 42 temir tentaklisiz. Xo'p, endi mana bunday deb yozamiz. Esimga keldi. Set 19. 19 va qo'yib qo'yibdi. Hop, sizga qo'yib qo'ydim. Endi balandligini o'lchaymiz. Xo'sh. Mana qurib oldik. Endi bo'lsa shunchaki qilamiz. Hozir Xo'sh, o'tish navbat keldi. Xo'sh. Garang ana sandiqni ko'rmadingmi? Dovdir, oldingmi? Bo'ldi, endi ana uni bos, yana qaytar bos. Hech nima solmabman, mayli, omading kelib qoldi. Silindrni atrofini aylanib ko'r. Men o'sha yerga qo'yib nima bu yerga qo'yganman o'zi? Bu. Hammasini olma, hammasini olma. Ma. Chiqishda mana. Qo'y o'sha yerga. Tentak. Sonni buzma. Telefoni? Qora chiqdimi? Telefoni. Arti, tentak. Sizadimi? Mana senga. Abror. Mana senga. Bu tomonga bilmaymiz. Bu yasa. Narvonda tentak. Birinchi narvonning. Bular tashavor, g'irrom. Chiq. Nima bu? Qanaqa o'yin? Tentak. Bu oling. Qancha nima kirib ketdingiz yana? Targin. Va men itarmadim. Bo'pti, mana shu jim turaman. Bo'ldi. Mana senga bo'ldi. Tush. Yarimta jon. Hech nima qilmaydi, yarimta jon bo'lsa ham. Baqiravermang. Buni sandiqqa solib qo'yish kerak. Telefon qilish qilib qilishni bilganimda sizni yoningizga birdaniga telefon qilaman. Sen. Hop. Yarim qop qish, qayoqda yuribsiz? Bo'ldi, bu yoqqa chiqavering. Asta keyingi qavatga. Yarim qop qish, nima qilyapsiz? Keyingi qavatga ham chiq. Ularni olmang. Yo, nimani o'stirasiz hozir? Qo'yib qo'yavering, bab. Bo'ldi. Mana tashlab. Xo'p, qo'yib oldik. Endi mana bu aslahalarni oling. Bo'ldi. Xo'sh. Aytib qo'y, agar men yutsam, qarang, men yutsam, sizni uyingizni portlataveraman. Agar siz yutsangiz, siz meni uyimni portlataveraasiz. Bo'y chiqing. Tvaralsiz. Voy, urushing endi. Qani? Bo'ldi, urushing endi, urushing. Voy, urushing, bittasini uring deyapman. Qaysi kursuqda otdim uyga? O'lib qolsangiz aytib qo'yay, men sizni portlat. Kim otyapti? O'lib qoldingizmi? Hozir endi o'tish navbati meniki. O'ldingizmi? O'lgan bo'lsangiz o'zim sakrab oldim. Yo'q, g'irrom. O'lib bo'ldingiz. Endi meni navbatim. Bo'ldi, shart emas. Meni navbatim. Xo'sh. Siz o'lib bo'ldingiz. Agar men ham o'lib qolsam, siz meni uyimni portlatishga rozi bo'lavering. Damla. O, bu yerda рычаг bor ekan. Olaveraymi? Oldi, конечно. Yo'q, urmang. Xo'p, рычаг ni mana bu yerga qo'yish kerakmidi? Shunda keyingi yo'l ochiladi. Bu yerda ancha qop-qorong'i. Bu taxta demay turibdi. Oo, bu yerda hammasini olaveraymi? Keyingi qavatda zonasi tepasiga kallasi tegib qoladi degan deb o'ylagan. Uy, uy. O'ylanadi bu yerda. Ishqib o'zingiz o'tib ko'rganmisiz bundan? Voy! O'lib qolishim kerak. O'lib qolmasam hisob emas. Men uyimni portlatib yubora olmaysiz. Men o'lib qolsam. Voy! Kirkang bormidi? Tushib ketyapman. Kirkang bormidi? Uf, va nihoyat chiqdi. Hozir o'lib qolaman. Qochib turing. Mana Tushib ketyapman. Voy, asabim o'ynab ketyapti. Mana shu o'taversam yo'qdi-ku. Oo. Ha, do'stlar, bitta narsa esdan chiqdi. Qolib ketdi. Kommentariyalarga qara, kommentariy yozib qoldiringlar. Har yozib qoldirish esinglardan chiqmasin. Muhimi yozib qoldiringlar. O'tgan safar men hammasini o'qidim. Art yutgan ekan bu yerda. O'ylaymanki, uf, nihoyat chiqdim. Aytib qo'yay. Kirgan buni nima bilan sindir? Voy, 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 voy. Men sindir U yerda emas, u yerda joyiga qo'y. Mana. Endi mana yerda sindir deyapman, buni chiqish joyini. Birinchi oh, orqadagini o'ng joyiga qo'y. Keyin sen qanday o'tasan bu yerga? Shuning uchun mana shu yoqqa qo'yib, nag'isini sindirish. Bu yerda siz Qo'shib tur hozir. O'tyapman. Faqat bu tikanlarni haqiqatdagi tikan. Yo'q, qochib turing, men qo'rqib ketibman, yo'qoling. Yana qo'yib ketmasin. Bu yerdan qanday chiqaman? Endi nima, pastga tushishim kerakmi? Voy, tushib ketdim. Qoching. Hoppa. Hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa. Tushib ketyapman. Hoppa, hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa. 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 Chiqdim. Voy. Chiqdim, chiqdim. O, boss. Manasiga, manasiga, manasiga. Boshqatdan o'tish kerakmi? O'taveramiz. Checkpoint ham qo'yib qo'ymabdi. Checkpoint. Sizni oshqovoq kallangiz borda. Faqat parkur qilaman derimmi? O'zi faqat parkur. Yillanadi. Lekin dahshat parkur qilibsiz-a. Sakraymiz, sakraymiz. Uy, mana yerdan ham chiqib ketsa bo'ladimi? Ha, shuni kallam yetmasa nima qilay? Urur, mana bitta jon qoldi. Sakraymiz. Hoppa. Hoppa. Uy. Hoppa. Uf. Hoppa. Bittasi ketdi. Va qilichda qoqamiz, qilichda. Mana senga, mana senga, mana senga, mana senga, mana senga. O'l. O, bitta qoldi, bitta qoldi. Mag'lub. Xo'p, binodan ham o'tdik. Ha! Boraman, boraman. Yo'q, pakka solib qo'yaylik. Xullas, kommentariyaga yozib qoldiringlar kim yutganini. Xo'sh, Siz meni uyimni portlating, men ham siznikini portlataman. Xo'sh, qani edi? TNT, mana TNT. Mana зажигалка. Boshingizda yuribman-ku. İyi yuribsizmi? Hozir to'xtang, portlatmay turing, men ham sizni uyingizni bir TNTlab olay. Deb qo'ying, siz ham bosimdan o'tolmadingizmi? Men ham portlataman. Umidim uchun sen ham unadan bitta o'ta o'tolmading parkurda. Yo, parkur. Bu qaysi birini topdilaringlar, ey? Давай, portlatamiz. 3. To'xtang. Va men mana. Portlatdim. Ko'rsanmisiz? Va. Uch ketdi. Hop, O'rol qaysi birini topdilaring? Xursandmisan?